Assalomu alaykum YouTube kanalim a'zolari. Assalomu alaykum tomoshabinlar. Hammani xayrli oqshom bo'lsin. Hammani kuni xayrli o'tgan bo'lsin ilohim. Bugun biz Qo'qon shahri Bo'yda tumanidamiz. Bugun biz mana Rayhon choyxonadamiz. Xo'p. Rayhon choyxonamizda shunday shinamli choyxonalarimiz bor, qaranglarda akalar. Akalar navoda kelmoqchi bo'lganlar uchun, faqat bular bunaqalar uchun. Yaxshi odamlar uchun ham, Yaxshi insonlar uchun ham joylarimiz bor ekan, albatta. yil orasida soat 12 gacha ishlamiz. Ha, ish vaqtimiz soat 12:00 gacha. Yaxshi insonlar uchun albatta chegirmalarimiz bor, albatta. Mana tandirlar bo'lyapti, mana tandir. Xo'p, mana albatta tandirlarimiz bor, tandir baliq, Sazonlar aka. sazan, oq baliq, Hammasi aka. hamma qanday dam olishlar bo'lish mumkin bo'lsa, hamma sharoitimiz bor, albatta. Wi-Fi'larimiz bor, Wi-Fi'larimiz albatta tekin. Wi-Fi'larimiz bor-a? Wi-Fi'imiz albatta 1 soat bo'ladimi, 2 soat bo'ladimi, albatta hammasi tekin. Eng muhimi choyxonamizda eng muhimi xizmat oxirida chegirmalarimiz bor, albatta. To'g'rimi? To'g'ri. Mana sazonlarni ko'rsatib qo'ying aka. Mana tandirlarga qilib Mana. beramiz aka, behazarlash tandirlar. Tandirlarimiz ko'rpayasiz, tandirlarimiz albatta svejiy bo'ladi. Cho'qdan olasizlar, yeysizlar. Issiqni yeysizlar. Damashni qaymoqlar surishga, xudo xolasa qo'ldan kelgancha. Qo'ldan kelgancha. Nomerda aytib ketasizlar aka. 95lik 052 94 97 nomeri. Albatta muloqot telefon qilib kelaverasizlar, albatta. Lekin choyxonamiz albatta shinamli xonalarimiz bor. 12:00 gacha xizmatimiz bor. Like-da bosasizlar, obuna bosib qo'yish albatta eslangdan chiqmasin. Ekranga tirs-tirs urib qo'yinglar bo'ldi.